Marazilkalar qabristoni desam, videoda bitta odam yozib qo'yibdi. O'lik Marazilkalar qabristoni deb. Marazilkani o'zi o'lik emas, lekin narxi o'ldi. Chunki mana 200 litrlik Marazilka butun O'zbekiston bo'ylab solishtirib, surishtirib narxini o'rgansanglar bo'ladi. Xolodilnik ham Marazilnik bo'lib ishlaydi, dva в одном rejimida. Patsiyetkalargacha bor. $270, $260 atrofida 200 litrlik sotilyapti. Bu model hozirgi kunda $175 dan. Xuddi shuni 300 litrligi ham bor. Bunaqa kattalikli Marazilkalar o'rtacha $350-400 atrofida sotiladi. Ichiga kecha obedda muz solib qo'yilganda, mana haligacha ichiga muz erib ketgani yo'q. Bu modellar hozirgi paytda bor yo'g'i $245 dan. Undan tashqari shunaqa katta bahaybat 468 litrli ikkita eshikli modeli ham bor. Bu modellar o'rtacha $600-700 atrofida sotiladi. Hozirgi kunda katta chegirma kanalda $414 dan olsanglar bo'ladi. Bundan ham katta 600 litrli, ya'ni yarim tonnadan ko'p mahsulot ichiga ola oladigan Marazilka ham bor. Biz bunaqalarni grob deymiz. Bunaqa turdagi, bunaqa kattalikli modeli o'rtacha $1000 atrofida sotiladi. Hozirgi kunda 600 litrli modelini katta chegirma kanali bor yo'g'i $444 qilib beradi.